Assalomu alaykum Zaynabni YouTube ishqibozlari. Bugun sizlarga 6 ta ona bola qo'yim bor, chiroyli qilib ma'lumotlarni aytib o'tib ketamiz. Xo'p, bugungi son 6 ta. Ona bola variantidan. Yemoq, ichmoq 10 kunga garantiya. Tishlari 4 tish, 6 tish. Bo'ylari 85 plus minusga olaverasizlar. Yelinlarni ham qarang. Sifatiga gap bo'lishi mumkin emas. Xo'p, bolalari 3 ta qo'chqor, 3 ta sovliq. Xo'p, kuniga bugun seshanba, 13-kun. 2026-yil 13-yanvar kuni turibmiz, chorshanba kunga to'g'ri keladi. Xudo xolasa qo'ylarimiz garantiya, yemoq, ichmoq va 10 kunga garantiya beramiz. Sinovdan o'tgan. Bolalar nima deyapti? Bolalar 3 ta qo'chqor, 3 ta sovliq. Bularning narxi bir joyga olamiz desa 9 800 000 dan kam bor. Zaynabda optimchidan keldi desa yana 200 ming o'tib beraman. Ol videomiz manfaatli bo'lgan bu yurakchani qizartirib, obuna bo'lish tugmachani tirsillatib, kommentga otangga rahmat deysin. Narxlarimiz yanada keskin bo'lib boraveradi. Yeyishini qarang. Videomizda kamchilik bo'lsa, kamchilikni xatolikka olmay, uzr so'rashda oldindan aytib qo'yapmiz, uzr.